Michalka. Nolotis globali Michalkamiz. Ramalari ham o'sha kontenerdi. Qalin materialdan bo'lgan, 4lik materialdan. Motorlari 3 kilovatli. Shiftlari ham katta shiftdan, umuman 3 kilovatli, eng pastda 160 tkg ham ishlaydi. Aravachalarimiz. Aravachalarimiz kichkina skuter balonlarimiz. 440 000 so'mdan. Bu yerda rabochiy mishalkamiz ham bor. Bunimiz ham zakonni ishlaydi. Bunimiz ham Kubasi, Nolotis Kubala. Yam ramalari Bakuva temirlardan bo'lgan. Motor 3 kilovatli. Mishalkalarimizga ham garantiyasini beramiz. Avvalo ustakalarimiz ishlatishi bo'ladi. Bu yerda lisalarimiz. Lisamiz. Bitta komplekti bu. 1.7 stinkadan qilingan, to'liq 1.7 stinkadan tayyorlangan paddollari. Hozir pastda turgan holatini ham ko'rsatamiz paddollarni. Lisalarimiz 1.7 stinkadan. 2 metrga 2 metr yeniga 93 santimetr. Bu yoqda 1 metrliklarimiz. Bularimizni 2 metrga 2 metrimiz narxlari 750 000 so'mdan beryapmiz. Bu yoqda 1 metrliklarimiz. 1 metrliklarimiz 2 metrga 2 metrga 2 metr bu ham. Prosta balandligida farqi bor. Balandligi 1 metr bo'ladi. Bunda ham paddoni, kashaklari hamma yo'q bo'ladi. Bunimizni narxini 550 000 so'mdan beryapmiz. Yo'q, payog'imiz. Payog'larimizni 1.70 ga 2.60. 1.70 ga 2.60. Bular kvadratini 70 000 so'mdan beryapmiz bularni. Bularimiz uyni burchagiga tombalar, kolonna. Beton kuygani osonroq. Qanday yasayapmiz? Balandligi 3 metr. Yeniga 40 bo'ladi. Orqalarida profil plankalari bor, hamma yo'q. Bularimiz narxi 450 000 so'mdan beryapmiz bularni. Bo'yi 3 metr 3.10 gacha chiqadi. Bu yoqdagilarimiz endi apalokkalarimiz 50lik apalokkalar. Bunimiz birinchida turganimiz 40lik apalokka 4lik listdan qilingan. 4lik listdan qilingan. Metri 18 metr apalokka bo'ladi. 18 metrdan tashqari ikkita burchak beramiz. Davosi beramiz. 20 metrga yetadi. Bularimiz ugonliksiz. Bu betdagilarimiz ugonlikli. Bularimiz ham metri bir xil. 18 metr apalokkani o'zi bo'ladi. Ikkita burchak beriladi. O'ziga yetarli o'qlanib beramiz. Xohlasa 40lik, xohlasa 50lik. Ugonlikli ugonligi yo'g'imizdi. Narxi 50ligimizni narxi 6 million 200 000 so'mdan beryapmiz. Bu yoqda mana 40ligimiznikini arqasida ugonligi yo'g'ini 5 million beryapmiz, ugonligi borini 6 million so'm beryapmiz. Ugon 50ligimizni ugonligi yana bir marta qaytaraman. Ugonligi yo'g'ini 6 million 200 000, ugonligi borini 7 million 200 000 dan beryapmiz. 1 million so'm razistasi bo'ladi. Yo'q, aravachalarimiz. Aravachamizni katta balonlaydi. Mashina balonlarimizni 440 000 so'mdan beryapmiz. Bovlari ham o'sha kontenerda qalin materialdan bo'lgan. Bitta mishalkamizdagi loy to'liq shunga sig'adi.
Yo'lda desalar, paddona. Desamiz paddon. Paddonlar. Yo'lda kashaklar. O'qlarimiz. O'qlarimiz 40lik, 50lik, 40lik, 38, bayoqda 30lik, 20lik, 15lik. Qolgan hammasini tayyorlab beraveramiz. Bu yerdagi o'qimizning narxlari 70likdan to 15lik, 17lik larimizgacha bor. Bu yerda sesma poyezd zapalovkalarimiz. Sesma poyezd zapalovkalarimizda ularimiz ham 18 metrdan bo'ladi. 18 metrdan tashqari ikkita burchak beramiz. Burchaklari bo'ladi. O'ziga yetarli o'qlarni ham beramiz. Bularimizning narxini 2 million so'm. Agar optim olamiz degan odamlar bo'lsa 1 million 900 ming so'mgacha qilib beramiz ularni. Kolonnalar. Kolonnamiz ham, bunimiz ham o'sha xollasa, bunimiz endi 3 metrga tayyorlayapmiz. 3 metrdan tayyorlayapmiz. Xollasa, misol uchun 2 metr. 2 metrlik desa, 2 metrliklarni ham tayyorlab berishimiz mumkin. Bular. Ha, 2 metrdan. Xollasa 1 metrlik desa, 1 metrlik tayyorlab beraveramiz. Bu yoqda ishlab chiqarish tarafimiz. Ishonamiz. Bollar ishlab chiqaryapti. Bu yoqda. Bu yoqda dekazonlar tayyorlanmoqda. Bu yog'imiz endi do'kon bu yog'imiz. Ishxona. Hali